Ajrashgan ayollar o'tirib olib, tushkunlikka tushib, "Bo'ldi, mani hayotim hammasi dabdalasi chiqdi", deb o'zinglarni o'zinglar xafa qilib, o'zinglarni o'zinglar yeb o'tirmanglar. Bo'ldi, bo'lar ish bo'ldi, o'tgan ish o'tdi ketdi. O'tirib olib o'zingizni ayblab, "Shu yerda mana bunaqa qilmaganimda hozir yaxshi bo'lardi, mana bu yerda mana bu narsani gapirmaganimda mani hayotimda yaxshi bo'lardi", deb o'tirib olib o'zingizni ayblaringizni, xatolaringizni qidirib, o'zingizni ich etingizni yeyishni to'xtating. Bo'ldi, bo'ldi, u hayot o'tdi ketdi, tugadi. Ayb sizdamidi, undamidi, bo'ldi, bu narsani yoping, bo'ldi. Boshqatdan o'rningizdan turing deb boshqatdan hayotingizni boshlang. Bu hayot tugadi degani emas, hamma o'zini jufti bilan yaratilgan. U hayotingiz emas ekan, u taqdiringiz emas ekan, bo'ldi, boshqatdan boshlaysiz. O'tdi ketdi bu narsa. O'tirib olib, "Voy, 5 yil orqada qaytganimda yoki 10 yil orqaga qaytganimda hozir man bu xatoni qilmasdim, mana bunaqa qilardim", deb o'tirmang. Aynan shu xatolaringiz sizni kuchli bo'lishingizga olib kelishi mumkin. Shu xatodan siz o'zingizga xulosa qilib, o'zingizni to'g'ri analiz qiladigan bo'lsangiz, ishoning, siz hayotda yanada undan ham baxtli bo'lib ketasiz. Faqat bu narsaga ishonishingiz kerak. Olloh hammani o'zini jufti bilan, baxti bilan yaratganda, faqat bu narsa kimdadir birinchi turmushida bo'ladi, kimdadir ikkinchi turmushida bo'ladi. Shuning uchun bu narsani erta kechi yo'q, o'zingizni ayblab tushkunlikka tushishni to'xtatingda, hozirdan, bugundan turib o'zingizni harakatingizni boshlang, hayotingizni boshqatdan boshlang. Hech narsaga hech qachon kech qolmaysiz, xavotir olmang. Bugun bo'lmagan bo'lsa, ertaga albatta bo'ladi.